narigi dunyoda jannatga kirishlik uchun inson mana bu dunyoda kirish kerak jannatga. Qanday qilib desa, uyda xotirjamlik bo'lish kerak. İnsonga eng yaqini ayol bo'ladi. Eng yaqini turmush o'rtog'i bo'ladi. Ancha-muncha erkak kishilar uyalmaylik, ular narsani tushuntiraylik ayollarga. Xotin bolalarda endi ikkalamiz urushmaymiz deb. Eng katta tarbiya mana shu. Ayollarga ham, erkaklarga ham tegishli bo'lgan masala. Bolangiz endi urushmang hech qachon. Umuman mumkin emas. Ayol bilan bolani yanida surishmasin, bolani qalbi qotib ketadi. Agar otani ko'proq yaxshi ko'rsa, onani yomon ko'rib qoladi. Asli teskarisi, onani ko'proq yaxshi ko'rgani uchun keyin otani yomon ko'rib qoldi. Nimaga? Dadasi ayasini so'kiyapti. Bundan ham yomoni, otasi onasini uryapti. Bolani ko'zida ana u ota yomon bo'lib ko'rinishni boshlaydi. 1, 2, 3, 4 marotaba yiqilgandan keyin ko'rgisi kelmay qoladi.